Assalomu alaykum, akalar, ukalar, to'xtab turinglar bir sekund, bir sekund. Bitta mehnat ko'rsataman man sizlarga. Yoqsa, layk, подписка bosasizlar, yoqmasa, yoqmadi deb kommentariyaga yozasizlar. Agar nasib qilsa manga, man ham oliy adresinglar qayerda deb kommentariyaga yozsanglar, javobini ham qaytaramiz. Bitta ko'rib baho beringlar o'zinglar. Mana buni qaranglar, mana buni, mana водопад ni qaranglar. Вообще boshqacha narsada, вообще, lekin boshqacha narsa. Mana qaranglar, игрушка larigacha bor, вообще чёткий narsa. Звуковой panelda ham 15 xil variantlari bor, водопад larni yana 30 xil variantlari bor. Narxlariga keladigan bo'lsak, 150 mingdan 15 milliongacha. Mana bunaqa kartinkani ham 50 xil variantlari bor. Kartinkalar ham, misol, mana bunisi 350 ming chiqyapti. Mana cheklari yonib turadi, boshqacha atmosfera bo'lyaptida. Endi layk, подписка arziydimi yo'qmi, o'zinglar bitta baho beringlar, javobini yozib qo'yinglar.